Man haydada yerni xo'jayin, shuni tiqaman, qo'porib olaman. Shuni tiqaman, qo'porib olaman yerni xo'jayin. Siz qo'porasiz, qo'porasiz. Mana qara. Paxta mavsumi tugadi. To'g'ri xo'jayin. Endi bu yerni shudgor qilish kerak. 10 kun bo'lmaganimga fermada anchagina texnika yo'qolib qolibdi. Bu kim o'g'irladi uni? Nima? Men o'zi qiziq emasman xo'jayin. Ana bu eshak 100 litr solarkani bitta aroqqa almashtirib, bir o'zi ichibdi xo'jayin. Yo'q, ey, sen menga qara, sen bunaqa iflos odating bo'lsa, borib qaytib fermada ko'rmaysan, tushundingmi? Ha, to'g'ri bu xo'jayin. Chizildi ham shu bo'lgan xo'jayin. Bu o'g'ri bir shunaqa bir. Chizilyapsan o'zing. Isqil. Bu ayol kishi bu deb bo'lmasa, masalan, bir narsa. Sen og'zingni yopib, beparavez. Mayli, bir balo qilsa bo'ladi. Ana yana nima yetdi? Nima bu kishi nimalar? Shu desangiz, shu kecha uxlab yotgan vaqtimda yarim kechasi kimdir mani serkamni olib ketgan. Shunday qurliqo qizni serkasini kim o'g'irlashi mumkin? Man endi xo'jayin nima? Случайно deng. Bilmasdan sezmay deb o'ylagandim man xo'jayin. Qaysi birini o'g'irlading, to'g'risini ayt. Ana nima ozgina man keyin hammasini o'g'irladim. Manga qara. Agar ikkalang ham nima qilasan, nima qo'yasan bilmadim. Mana bu qizni yapyangi serkasini joyiga qo'ymasang, ikkalangni ham tirayman, tushundingmi? Xo'jayin, xo'jayin. Yo'q, qoldi ko'rma. Nima qaytarib bo'lmaydi. Yo'q, qol dedim. Dabdalasini chiqardi. Yo'q, qol dedim, yo'q, qol, yo'q. Siz yomon nima ekan, o'zi bitta bir arzimagan serkangiz. Eski ham edi u. Manga qara. Serkangiz topilguncha yuring, yangi apparat topamiz. Man haydada yerni xo'jayin, shuni tiqaman, qo'porib olaman. Shuni tiqaman, qo'porib olaman yerni xo'jayin. Siz qo'porasiz, qo'porasiz. Mana qara. Paxta mavsumi tugadi. To'g'ri xo'jayin. Endi bu yerni shudgor qilish kerak. 10 kun bo'lmaganimga fermada anchagina texnika yo'qolib qolibdi. Bu kim o'g'irladi uni? Nima? Men o'zi qiziq emasman xo'jayin. Ana bu eshak 100 litr solarkani bitta aroqqa almashtirib, bir o'zi ichibdi xo'jayin. Yo'q, ey, sen menga qara, sen bunaqa iflos odating bo'lsa, borib qaytib fermada ko'rmaysan, tushundingmi? Ha, to'g'ri bu xo'jayin. Chizildi ham shu bo'lgan xo'jayin. Bu o'g'ri bir shunaqa bir. Chizilyapsan o'zing. Isqil. Bu ayol kishi bu deb bo'lmasa, masalan, bir narsa. Sen og'zingni yopib, beparavez. Mayli, bir balo qilsa bo'ladi. Ana yana nima yetdi? Nima bu kishi nimalar? Shu desangiz, shu kecha uxlab yotgan vaqtimda yarim kechasi kimdir mani serkamni olib ketgan. Shunday qurliqo qizni serkasini kim o'g'irlashi mumkin? Man endi xo'jayin nima? Случайно deng. Bilmasdan sezmay deb o'ylagandim man xo'jayin. Qaysi birini o'g'irlading, to'g'risini ayt. Ana nima ozgina man keyin hammasini o'g'irladim. Manga qara. Agar ikkalang ham nima qilasan, nima qo'yasan bilmadim. Mana bu qizni yapyangi serkasini joyiga qo'ymasang, ikkalangni ham tirayman, tushundingmi? Xo'jayin, xo'jayin. Yo'q, qoldi ko'rma. Nima qaytarib bo'lmaydi. Yo'q, qol dedim. Dabdalasini chiqardi. Yo'q, qol dedim, yo'q, qol, yo'q. Siz yomon nima ekan, o'zi bitta bir arzimagan serkangiz. Eski ham edi u. Manga qara. Serkangiz topilguncha yuring, yangi apparat topamiz.